Tanbihul Ghafilin. Nabi va rasullarning sayyidi payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallam hadislari asosida g'ofillarga tanbihlar bayoni. Muallif haqida so'z. Ism va nasablari. Yurtdoshimiz ulug' faqih, imom, mutasavvuf olim, muhaddis, zohid Hazrati Abu Lays Samarqandining to'liq ismlari Nasr ibn Muhammad ibn Ahmad ibn Ibrohimdir. Al-Faqih, Imomul Xuda, Shayxul Islom unvonlari bilan ham mashhurdirlar. Al-Faqih unvonlarini fiqh, ya'ni Islom huquqshunosligi ilmida yuksak martabaga erishganlari uchun olganlar. Bu sohada o'z zamonasida u kishiga teng keladigan olim yo'q edi. Bu ismni o'zlari ko'p yaxshi ko'rganlar. Faqih unvonlariga al qo'shimchasining qo'shilishi u zotning fiqhda benazir ekanliklariga ishoradir. Ammo biz bundan keyin o'zbek tili xususiyatlaridan kelib chiqib, al faqihni faqih, as-samarqandini esa samarqandiy deb oldik. Rivoyatlarda kelishicha, Tanbihul G'ofilin kitobini yozgan mahallarida bir kecha Hazrati Payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallam u kishining tushlariga kirib, yozgan kitoblarini tutqazib, "Yo faqih, kitobingni olgin" dedilar. Uyg'onganlarida kitobda payg'ambarimizning muborak qo'llarining izlarini ko'radilar. Shundan keyin faqih degan nomni sevadilar va u tufayli ko'p barokatlarga erishadilar. Ikkinchi unvonlari Imomul Xuda, haq yo'li imomi ma'nosidadir. Bu unvonda Hazrat Imom Abu Mansur Maturidiy bilan barobardirlar. Abu Lays u zotning kunyalaridir. Bu so'z Laysning otasi deganidir. Lays lug'atda sher, arslon ma'nosini beradi. U zotning Lays degan farzandlari bo'lganmi yoki Abu Turob singari majoziy laqabmi noma'lum. Har holda kunya ekani aniq. U zot Samarqand Shayxul Islomi bo'lganlari uchun Shayxul Islom degan nom bilan ham chaqirilganlar. Samarqandiy nomini tug'ilib o'sgan vatanlariga nisbatan aytganlar. Abu Lays Samarqandiyning tavalludi va vafoti yillari xususida turlicha ma'lumotlar bor. Vafotlariga qiyosan Hijriy 301-310 yillarda tug'ilganlar deyiladi. Vafotlari ham turlicha. Hijriy 375-393-396 yillar deb ko'rsatilgan. Hijriy 396 yil, milodiy esa 1003 yil haqiqatga yaqinroq. U zotning ustozlari, olimlar payg'ambarlarning varislaridir. Olimning borligi olamning borligi. Olimning o'lgani olamning o'lgani. Islom olami avval oxirida ilm bilan tirikdir. Ilm merosi ustoz shogirdlik vositasida avloddan avlodga o'tadi. Aytmoqchi bo'lganimiz Abu Lays Samarqandining ustozlari ushbu zotlardir. U kishiga avvalo otalari Muhammad ibn Ahmad ibn Ibrohim Tusi ta'lim berdilar. Faqih o'z kitoblarida otamning aytishlaricha onam menga aytganlar deb ko'p zikr qiladilar. Zero otalari olim, faqih, muttaqi bir zot edilar. Keyingisi esa Abu Ja'far Hindavani Balxiy huzurida ham ilm va ta'lim olganlar. Keyingisi esa Halil ibn Ahmad Qozi Sijzi yetuk Hanafi olimlaridan bo'lib, o'z davrida fiqh va hadis ilmida peshqadam bo'lganlar. Hazrat Abu Lays Samarqandiy u kishidan shu ilmlarni o'rganganlar va oxiri Muhammad ibn Fazl Balxiy huzurida tafsir ilmini o'rganganlar. Ko'rinib turibdiki, zamonning turli olimlaridan turli ilmlarni o'rganganlar. Zero e'tiqodning asosi ilmdir. Ul zotning shogirdlari. Alloh taolo o'zi xohlagan bandalariga o'zi xohlagan miqdorda ilm ato etadi. Ammo ilm olimga omonatdir. U olgan ilmini boshqalarga yetkazmog'i shart. Bu xususda amin zotlardan bo'lgan Hazrat Abu Lays Samarqandiy ikki yo'l bilan ilmni yoydilar. Ta'lim berib, shogirdlar yetishtirdilar. Kitoblar yozib, ilmlarini voris avlodlarga meros qildirdilar. Faqihning mashhur shogirdlari Luqmon ibn Hakim Farg'oniy, Naim Hatib Abu Malik, Muhammad ibn Abdurrahmon Zubayri,
Ahmad ibn Muhammad Abu Sahl, Tohir ibn Muhammad ibn Ahmad ibn Nasr Abu Abdullah Haddodi va boshqalar. Hammalarini Alloh rahmat qilsin. Ul zotning asarlari. Abulay Samarqandidan barakali ilmiy meros qoldi. Ilm fan, adab borasida ko'plab kitoblar tasnif etdilar. Fiqh, usuliddin, tib va falsafa ilmlarida shuhrat va martaba qozondilar. Birinchisi Bahrul Ulum, ya'ni ilm ummoni. Qur'oni Karim tafsiri bo'lib, Tafsirul Qur'on ham deyiladi. Keyingisi Xizonatul Fiqh, ya'ni huquqshunoslik xazinasi. Islom fiqh ilmi sohasiga oid bo'lib, bu boradagi ko'plab asarlarning eng mashhuridir. Asar tadqiq etilib, jahon miqyosida nashr qilingan. Uchinchisi Bostonul Orifin, ya'ni oriflar bo'stoni. Ma'rifat, ilohiyot, zuhd, taqvo va fiqh bobida bo'lib, bu sohadagi asarlarning mashhurlaridandir. To'rtinchisi Tanbihul G'ofilin, eng ta'sirchan mo'tabar asarlardan olingan bo'lib, oxirat saodatining yo'li taqvo darsligi. Beshinchisi Qurratul Uyun va Mifruhu Qalbil Mahzun, ya'ni ko'zlar quvonchi va mahzun qalb shodligi. Oltinchisi Uyunul Masoil, ya'ni masalalar bulog'i. Hindistonda nashr etilgan. Yettinchisi Muqaddimatu Abulays fis Salat, Misrdagi Dorul Kutub madrasasida saqlanadi. 8-inchisi Fatavoi Abu Lays, fatvo kitoblaridan. 9-inchisi An-Navozilu fil Fatavo, fatvo kitoblaridan. Misrda Dorul Kutubda saqlanadi. 10-inchisi Al-Mabsut. 11-inchisi Sharhu Jami'us Saghir. 12-inchisi Umdatul Aqoid, ya'ni aqidaga doir kitoblardan. 13-inchisi Usuluddin, din ilmi asarlaridan. 14-inchisi Bayonu Aqidatul Usul, Usuluddin va e'tiqod kitobi. 15-inchisi Asrorul Vahiy, vahiy sirlari. 16-inchisi Risolatul fil Mag'firati val Iymon. 17-inchisi Risolatu fil Hukm. 18-inchisi Shir'atul Islom. Yana boshqa kitoblari bo'lib, ba'zilari 2-3 xil nom bilan ataladi. Faqihning Tanbihul G'ofilin kitobini tadqiq etib, Misrda nashr qildirgan alloma Said Arabiy u zotning ismi, nasabi va kitob yozishdagi komil uslubini ta'riflab bunday deydi. Musannif har bobda so'zni Qur'ondan bir necha oyatlar keltirib, mubhamlarini tushuntirish bilan boshlaydi. Keyin uni payg'ambar hadislari va salaflarning so'zlari bilan quvvatlaydi. Bularning hammasiga munosib ta'liqlar keltiradi. Turli davr insonlari hamisha dalil va hujjatga muhtoj bo'ladi. Bu jihatdan faqihning uslubi eng mumtoz uslubdir. Kitobning o'ta ta'sirchalik xususiyatini qayd etdik. Dar haqiqat, bu kitob g'ofillarni, ya'ni e'tiborsizlarni, bexabarlarni, uyqudagilarni uyg'otuvchi, oxirat manzillaridan ogoh etuvchi, aqlga xitoblar qilguvchi mavizalar kitobidir. Hazrati Payg'ambarimiz bir hadisi shariflarida insonlar uyqudadirlar, o'lganda uyg'ongaylar desalar, yana bir hadisda o'lmasdan oldin o'ling deb buyurganlar. O'lmasdan oldin o'lmoq, o'lmasdan oldin uyg'onmoq deganidir. Ilohiy haqiqatlarni, oxirat hayotini o'lmay turib bilmoq deganidir. Bu ish robitai mavt, ya'ni o'limni tafakkur qilish, qalbning uyg'oqligi va tirikligi esa zikr etish bilan bo'lgaydir. Xullas, bu kitob tafakkurga da'vat va xitob kitobidir. Toshkent Islom oliy ma'hadi talabasi sifatida Qohirada o'qib yurgan kezlarimda asarga muhabbatim tushgan va buyuk vatandoshimizning buyuk asarini o'zbek tiliga o'girib, xalqimizni bahramand etish istagi tug'ilgan edi. Bu ishni amalga oshirishda qo'llab-quvvatlagan barcha ustozlarim va do'stlarimga rahmatlar aytaman. Nashrning izoh va ta'liqlari tarjimada saqlanib, kitob oxiriga ilova etildi. O'qiganlarning qalblari nurlangay, o'rganganlarga amal qilib, iymonlarning nuri ziyoda bo'lgay. Biz faqirlarni ham duoda yo'qlagaylar inshaalloh. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh.
Tarjimon Dilmurod Qo'shoqov. Muallif muqaddimasi. Bizlarni o'z kitobiga hidoyat qilgan va payg'ambarlarning eng mukarrami bilan boshqa ummatlar ustida afzal qilgan zotga hamd bo'lsin. Uning roziligiga erishtiradigan va bizlarni ne'matlariga shukr qiluvchi va mahluqotlarni biluvchi oriflardan qiladigan hamd bo'lsin. Insonlar ichidan poklab tanlab olgan rasuli va nabiyi Muhammadga sallallohu alayhi va sallam va uning ahli va pokidomon zurriyotlariga, sahobalari va barcha ummatlarga salovat va salomlar bo'lsin. Faqih, zohid, amal qiluvchi olim Nasr ibn Muhammad ibn Ahmad ibn Ibrohim Samarqandiy rahmatullohi alayhi aytadi. Qaysi kishini Alloh taolo odobda taniqli, ilmda nasibali, hukm va pandu nasihatlarda ibratli, solihlarning siyratiga tavaqqufli va mujtahidlarning ijtihodida bo'lishdek ulug' baxt bilan rizqlantirgan bo'lsa, bunday kishini Allohning yo'lida harakat qilishi lozim deb bildim. Chunki Alloh taolo aytadi: "Ey Muhammad, Parvardigoringizni yo'li, diniga hikmat va chiroyli pand nasihat bilan da'vat qiling." Nahl surasi 125-oyat. Allohning elchisi Muhammad sallallohu alayhi va sallamdan Abdullah ibn Mas'ud radhiyallohu anhu rivoyat qiladi. Rasululloh sallallohu alayhi va sallam bizga malol kelmasin deb va'z aytmoq uchun ma'lum kunlarni belgilab qo'ygan edilar. Mening vasiyatim avvalo fikr qilib, bulardan eslatma va ibrat olish, keyin boshqalarga eslatish. Bu ishga bizni Alloh taolo va rasuli buyurgan. Alloh aytadi: "Allohning kitobini odamlarga ta'lim berib va o'zingiz o'qib o'rganib, yolg'iz Parvardigorga ibodat qiladigan kishilar bo'lingizlar." Oli Imron surasi 79-oyat. Ba'zi mufassirlar bu oyatni insonlarga kitobdan o'rgatayotgan narsalaringizga amal qilguvchi bo'linglar deb tafsir qilishgan. Alloh taolo yana aytadi: "Allohdan bandalari orasidagi olim bilimdonlargina qo'rqur." Fotir surasi 28-oyat. Boshqa bir oyatda u payg'ambarimiz Muhammad sallallohu alayhi va sallamga deydi: "Ey liboslarga burkanib olgan zot, turingda insonlarni oxirat azobidan ogohlantiring." Mudassir surasi 1-2-oyatlar. Boshqa o'rinda yana Alloh taolo aytadi: "Va Qur'on bilan pand nasihat qiling. Zero bu pand nasihatlar mu'minlarga naf yetkazur." Va Zariyat surasi 55-oyat. Payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallamdan rivoyat qilinganki, bir soatlik tafakkur bir yillik nafil ibodatdan yaxshidir. Ibrat, hikmat va mav'izalardan yuz o'girgan kishi ikki xislatdan birida bo'ladi. Yo oz amal qilib, o'zini ko'p yaxshilik qilguvchilardan hisoblab qoladi, yo ba'zi harakatlar qilib urinadi. Bu ko'ziga ko'p ko'rinadi va shu bilan o'zini afzal bilib, sa'y harakat va amallarini yo'q qilib qo'yadi. Agar bularga hikmat va mav'izalarga nazar qilsa, ibodatlarga hirsi ziyoda bo'lib, darajasi past ekanini biladi. Allohdan yaxshi amallar va ulug' barokatlarga muvaffaq etishini so'raymiz. U zot ne'mat berguvchi, qodir zot.